Yuring endi. Bilmadim, ustalarga ishonmayman. Ya, ishonmasangiz nima qilasiz ishlatib? Aldamaysizlarmi, pulimga xiyonat qilmaysizlarmi? Menga birovni haqqi kerak emas, aka. Qaranglar, lekin ushlasam yomon qilaman. Aldagan 5 ta harf bo'lsin. Ey, nima ikkalang ham gerdayib yuribsan? Man bergan pulga ishonib yuribsanmi? Bizni yurishimiz shunaqa. Pulim joyidami? Joyida. Qara lekin o'tgan yili elektrikni itaruvdim. 3-etajdan. Sanlarni ham itaraman. 4-etajdan. Xo'p. Aldasang. Ofitsiant, bizga 1 kilo tandir bering, yog'li joyidan Ye bo'lsin. ana. Kimni puliga tandir zakaz beryapsan, ha? Mani pulimgami? Nima deganingiz aka, o'zimizni pulimiz bor, ye. Qara lekin o'tgan yili bitta elektrikni sop qo'yuvdim Ye. qobig'iga. Agar sanlar ham mani aldasalaring, sop qo'yaman qobig'ingga. Mana shu qo'pol ekansiz aka. Mani pulimga man aytgan narsani ol faqat, tushundingmi? Hay, 97lik 342. Ana, bolgarskiy ushadimmi? Mani pulimdan kimga pul o'tkazyapsan? Aka, sizni pulingizdan вообще ishlatganim yo'q, ishoning. Qara lekin o'tgan yili bitta mebelchini buzib qo'yganman. Drelini. Sani ham buzib qo'yaman aldasang basharangni. Xo'p. Давай. Bo'ldi, ustakalar, sizlar bemalol ketaversanglar bo'ladi. Sizlarga ilova orqali kamida 30 ming so'm pul tushadi. Ha, rahmat. Ha, gindin ushadimmi? Mani pulimga nimani reja qilding? Nimaga bu sanga pul tashlab berib? Tiling birmi? Qo'yib yuboring aka. Sizni pulingiz вообще kerak yo'q. Siz o'zingiz Royal suv isitgichini qo'yib ber deganmidingiz? Har bitta Royal suv isitgichini qo'yib bergan ustaga 30 ming so'm pul tashlab beryapti bular. Kamida 30 ming. Undan tashqari har oy bitta Damas o'ynalyapti. Eng ko'p mahsulot o'rnatgan ustani Damas yutish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Ustalarning davri kelibdi-da, ha? Menga qara. 30 ming so'm menga kerak emas. Menga Damasni yutsang menga berasan, chunki mani pulimga kelyapti-da Damas. Boray bitta dori olib kelib, boshim og'rib ketdi. Qanaqa dori? Kimni puliga dori olyapsan? O'zimni pulimga aka, mana pulingizni olingda qaytib ko'zimga ko'rinmang. Tushundingizmi? Boshqa usta ishlating. Ketdik. Ya Xudoga shukr, pulim qaytdi. Bilmayman, mana shu pulim ketgandan keyin menda halovat yo'qoldi. Ustalarga bo'lgan ishonchim yo'qmi, bilmayman. Balki shunaqa tarbiya topgandirman. Men qattiq deb o'ylamanglar. Bu pulni mehnat qilib topganman. Altın gülü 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 altın gülü gülü gülü.